Shibuya. Tokyodagi 23 ta tumanlardan biri hisoblanadi. Shibuya hududi Tokyoning asosiy moda markazlaridan biri. Bu yerda asosan ko'proq yoshlarni ko'rasiz. Va dunyoga mashhur ko'plab diqqatga sazovor joylar bor. Jumladan Shibuya chorrahasi. Hammaga salom aziz do'stlar, sizlar bilan Javohir Zokirov biz o'sha mashhur Shibuya chorrahasining oldiga yana bir bor keldik. Bu yerda juda ham qiziqarli joylar ko'p. To'g'risini aytsam, 10 ta video chiqarsa bo'ladi, lekin men bugun bitta video bilan ko'p joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Menga esa bu ishni qilishda operator Eldorbek yordam beradi. Eldorbek anchadan beri Yaponiyada. Qanchadan beri shu yerdasiz? Yaponiyada 1 yildan beri, Yaponiyada Shibuyada o'qiyman o'zim. Bu joyda o'zim ham yashaganim uchun, ham o'qishim shu yerda bo'lgani uchun sizga yaqindan yordam beraman. Yaponlar juda modaga qiziqishadi. Bu yerda eng mashhur brand Zara, Louis Vuitton magazinlarida odamlar kerak bo'lsa, navbatga ham turishadi. Do'stlar, soat 3 bo'ldi. Ko'rishlar mumkin, juda ham ko'p odam. Bu yerda nafaqat kunduzi, balki kechasi ham ko'p odam bo'ladi. To'g'ri, kunduzi sal hozir odam kamroq, kechasi esa undan ham ko'p bo'ladi. Yaponlarni yosh bolasidan tortib kattalargacha o'zini omadini sinab ko'rishga juda qiziqishadi. Biz hozir Capsule Toy Shop'ga keldik. Bu joyda esa 300 yen to'lab tasodifiy kapsula yutib olasiz. Uning ichida esa juda sifatli o'yinchoq chiqadi. Bu kapsulali avtomatlarning nomi esa Gatya Gatya. Yoshligimizda biz ham Kinder Surprise'ning ichidan nima chiqar ekan deb rosa qiziqar edik. Kiramiz. Mana ko'ryapsizlar, yosh kattalar ham hamma shu yerda o'zini omadini sinab qanaqadir bir o'yinchoq yutishga harakat qilishyapti. Har bir avtomatda oldindan nima chiqishini ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz o'yinchoq tanlang yoki bu qizlarga o'xshab sochiqcha tanlang. Sumima sen, are you going to play? Are you going to play? Okay, okay, try. We will see. Hozir ko'ramiz do'stlar, bu qiz yapon qiz nima yutar ekan. Hozir bilamiz. Okay. What you want? Itchigo janai? What is it? Kore. Shu narsani yutib olibdi. For what it? Kawaii de. For the face? Yeah. Yuz uchun bu manimcha sochiqcha bo'lsa kerak. Very cute. Okay, are you happy? Yaponiyaning Gatya Gatya kapsula savdo avtomatlari birinchi marta 1965-yilda qand do'konlari eshigida paydo bo'lgan va o'z omadlarini sinab ko'rishga tayyor bo'lgan ko'plab bolalarni jalb qila boshlagan. Hozirgi kunda esa ko'rib turibsiz, yosh bolalardan ko'ra kattalar ko'p. Yo'limizni davom ettiramiz. Har qadamda kafe, restoranlar, suvenir magazinlar, hattoki telefon ustaxonalari ham bor. Qol uchun menimcha iPhone 14 Pro di 28 ming ekan. Menimcha bu to'g'rilash narxi bo'lsa kerak. ABC Mart'ga keldik. Bu joy juda ham mashhur. ABC Mart juda mashhur poyabzal do'koni hisoblanadi. Lekin bu yerda nafaqat oyoq kiyim, balki kiyimlar ham sotilar ekan. Yaponiyada hamma narsa original. Soxta tovar topishingiz juda qiyin. Misol uchun shu yangi uzun Nike futbolkaning narxi 777 ming so'm. Bu original krossovkalar esa 1 100 ming so'mdan. 125 ming so'mga paypoq olgan bo'larmidingiz? Maslahatim, Yaponiyaga kelishdan oldin o'zingiz bilan kiyimlar ham oling. Shibuya ko'chalarida aylanib yurganimizda kichkina bir soat do'koniga ko'zim tushib qoldi. Bochnian degan joyga keldik. Bu yerda qimmat-qimmat soatlar sotishar ekan. Hozir ko'ramiz. Qimmat ham gapmi? O'ta qimmat soatlar sotilar ekan. Qaysi firmaligini bilmayman, lekin narxi 137 340 ekan. Lekin navlari bilan 151 000 yenga olasiz. Bu magazindagi eng arzon soatlardan biri. Hozir dahshatini ko'rasiz. Wow! Bu soat esa 1 485 000 ekan. Qimmatligini qarang bu soatni. Bu soatga bu mashina beradi-ku, mashina. Lekin boylar bunday soatlarni bekorga sotib olishmaydi. Birinchidan, bu boshqalardan ajralib turish.
hashamatli soat bilan odamlar sizni boy ekanligingizni bilib olishadi. Ikkinchidan esa bu investitsiya. Soatlarning narxi 5-6 yildan keyin qimmatlashishi ham mumkin. Sotuvchining aytishi bo'yicha bu yerda hamma soatlar original va mashhur brend bo'lganligi uchun narxlari qimmat ekan. Eng qimmat soatlaring qaysi brend va nech pul deb so'radim. Minatte kochirano toke toka. Magazinda eng qimmati Audemars Piguet soati ekan. Narxi 19.250.000 yen. Shu soatingiz menga ko'rsam bo'ladimi? Bir taqib ko'rsam bo'ladimi? 19.250.000 yenligingiz. Sotuvchi soatni taqib ko'rishimga ruxsat berdi. Hozir umrimda birinchi marta shunaqa qimmat soatni taqib ko'raman. Klientga ko'rsatish uchun maxsus joy bor ekan. O'sha yerga o'tirdik. Do'stlar, hozir qo'limda 19.250.000 yenlik soat. Bilmadim, hozir menimcha Tokioda bitta kvartirani ushlab turibman, menimcha to'g'rimi? Tokioda menimcha bitta kvartira bersa kerak bu soatga. Ha, kerak? Taqishga ruxsat berdi. Oh my god, qo'lim qaltirayapti, 19 million. Okay, kerak. Okay. Menimcha bu soatni sotib olsam, qo'limni polnishni nima qilib yuraman? Senga ko'rsatmasdan. Keyin esa xuddi oladigandek dollarda nech pul bo'lishini so'radim. Narxi 132 ming dollar ekan. Dahshat. Kim oladi yo, shugunoning yo degan qo'shiq esimga tushib ketdi. Lamborghini. Lamborghini. Buni narxiga Lamborghini ni berishadi. To'g'ri, yangi Lamborghini bu pulga ololmaysiz, lekin minilgan Lamborghini topsa bo'ladi. Bu video 5000 ta like yig'sa, Lamborghini saloniga boramiz. Okay, bir bor o'qilib yechib oling, qaytib taqmayman buni. Rahmat sizga, kattakon. Qo'limdan qarang, chiqqisi kelmayapti qo'limdan. Yoqtirib qoldi, menimcha. Do'stlar, endi biz Labbi Shibuya degan joyga keldik. Bu yerda juda ham ko'p elektronikani topishingiz mumkin, hamma narsa bor. Labbi Shibuya. Bu 6 qavatli katta savdo markazi. U yerda deyarli hamma narsani topishingiz mumkin. Bu joyga kirishingiz bilan iPhone'lar kutib oladi. O'zi Yaponiyada deyarli hammada iPhone. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin iPhone 14 Plus. Birinchi bo'lib kirishingiz bilan iPhone 14 Plus ko'rishingiz mumkin. Narxlariga kelsak, bu yerda iPhone 14 Plus 256 GB 179.280 yen. iPhone 14 Pro Max mana 512 GB'lik 257 000, 1 TB'lik ham bor ekan, 281 520 yen. Eldorbek, nima deb o'ylaysiz, bu iPhone'larni O'zbekistondan ko'ra narxi arzonroqmi bu yerda yoki qimmatroqmi? Bunda olib qaraganda O'zbekiston bilan narxlari ozgincha farq qiladi, 200 dollarga. Men o'zim telefon olganimda 200 dollarga O'zbekistondan qimmatroq. Lekin bir narsani hisobga olish kerak, bu yerda topadigan pul, bu yerdagi xarajatlar bilan qo'shib hisoblaganda arzon. Birinchi qavatida asosan smartfonlar sotilar ekan. Nafaqat iPhone, balki Samsung, Sony, Oppo'lar ham bor ekan. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Bu yerni ventilyator va konditsionerlar qavati deb atasak ham bo'ladi. 126.280 yen ekan. O'rtacha narxi 150 mingga yaxshi konditsioner olsangiz bo'lar ekan. Eldorbek, bu nima ekan? Bu havo chiqyapti buning ichidan? Da, bu ham konditsioner. Yozda salqin, qishda issiq qilib turadigan. Ajoyib konditsioner ekan-a? Men buni anaqa kolonka deb o'ylabman. Panasonic dazmol 7612 ga olasiz. Bu yerda bu narxga umuman qaramayin, sizga sotiladigan narxi 7612 bo'ladi. Yaponiya deganda nafaqat Toyota va Sony xayoliga keladi, balki aqlli unitazlar ham. Bu yerdagi hojatxonalar hattoki fen va musiqa bilan jihozlangan. Unitazning funksiyalari juda ko'p. Bu qulayliklarni soatiga 1500 dollarga sotib olasiz. Bu xalajinik 48 ming ekan, adashmasam. Yo'q, mana 186780 ekan. Vegeta degan kompaniya. Bunisi esa 170 ming. Kelinglar, endi qanaqadir mashhur xalajinikni brendini ko'ramiz. Misol uchun Panasonic. Juda mashhur menimcha. Buni narxi esa 169609 yen. Yangi muzlatgichlar juda qimmat, lekin ishlatilgani ba'zida 10 barobar arzon bo'ladi. Sotuvchilardan eng qimmat muzlatgichni ko'rsating deb aytdik. Narxi 426541. Buni ochib ko'ramiz hozir, nimaga bu qimmat ekan?
tushunarli bu. Birinchidan katta xalajinik ekan, bu yerda yashashingiz ham mumkin menimcha. Bu xalajinikni ko'rib studentlik paytim esimga tushib ketdi. Rossiyada yotoqxonada xalajinikimiz umuman yo'q edi. Paketni oynadan chiqarib qo'yar edik. Bu xalajinik Yaponiyada ishlab chiqarilgan. Bu yerda esa mana muz qilsa bo'lar ekan, bu yerga muz to'planadi. Bu xalajinik eng qimmati ekan, to'g'risini aytsam. Bunisi emas, bunisi qimmat ekan. Mana choyni qarayin, ko'pligini. Kubizam zo'rg'i yetar ekan oxiriga. 10 kishilik oilaga juda mos bo'lsa kerak bu xalajinik. O'shanda ham to'ldirish qiyin bu xalajinikda. Mayli, hammaga shunaqa xalajiniklar nasib qilsin. To'g'risi sizlar ham pullaring ko'payib ketib shunaqa xalajinik uylaringizga qo'yib qo'ydingiz. Yaponiyada gaz plitalar bizni gaz plitalarimizdan ajralib turadi. Misol uchun bizda katta gabaritli to'rburchak bo'lsa, bu yerda esa ixchamgina qilingan ikkitalik. Bu yerda hattoki duxovka ham bor, mana ochib ko'rishinglar mumkin. Lekin duxovka bizni O'zbekistonda sal kattaroq bo'ladi. Bu yerda ixchamgina. O'zingiz uchun yoki bo'lmasa 3-4 kishi uchun bir nima qo'yib duxovkani ishlatishingiz mumkin. Keyin yana mana qiziqtirgan narsa biz birinchi kelganimizda shu narsani ishlatganmiz chunki u narsani olishga hali pulimiz yetmagan edi to'g'risini aytsam bu narsa juda ham qulay narsa misol uchun qatkadur aylangani toqqa chiqishingiz mumkin yoki bo'lmasa o'rmonga aylangani chiqqaningizda shunday gazni ulaysiz ulaganingizdan keyin yopganingizdan keyin bemalol yoqib ovqatni o'sha tog'da yoki bo'lmasa o'rmonda osh-bosh yoki sho'rva qaynatishingiz mumkin ekan. Qarang, klientlarga shunday qilib namuna qilib ko'rsatib qo'yishgan, mana ko'rishingiz mumkin, idishlarni yuvadigan uskuna ekonaviy ekan, juda ham kerakli narsa, menimcha har birta oila hozir ayollar mana shu videoda ko'rib turgan bo'lsa, zo'r narsa ekan, shu narsani olgim kelyapti degan bo'lishi mumkin. Buni ko'proq biz studentlar ham ishlatsak bo'ladi. Bizga foydasi ko'proq tegadi buni. Studentlarga ko'proq foydasi tegadi, lekin studentlar 14940 dan ketish kerak. Bilsanglar, O'zbekistonda ham ko'p qo'yishadi ba'zi joylarga. Ko'pincha holatlarda bir 20 ming, 30 ming to'laysiz va ishlatasiz. Bu yerda esa Yaponiyada sotib olishingiz mumkin va uyingizga qo'yib olishingiz mumkin. Narxi esa 220 ming yen. Lekin yozib qo'yishgan menimcha o'tirmang, ishlatish mumkin emas, to'g'rimi? Ha. Bilasizlar, yaponlar juda ham mehnatkash. Ba'zida 10 soat, ba'zida 12 soat, ba'zida undan ham ko'p ishlashadi va uyga kelgandan keyin shu narsaga yotishib, dam olib, 1 soat, 2 soat ovqat-poqatlarini yeb, uxlab, ertalab yana chiqib mehnatni davom etishadi. Juda ham yaponlarga kerakli narsa ekan, shuning uchun ham ko'rishingiz mumkin, assortiment juda ham ko'p. Do'stlar, mana binoning sxemasini ko'rishingiz mumkin. Biz hozir 3-chi etajdamiz. Bu yerda biz xalajinnik, o'sha kir yuvish mashinalarini ko'rdik. Hozir esa 4-chi etajga chiqamiz. Bu yerda televizorlar, divanlar, qanaqadir naushniklarni ko'rishimiz mumkin. 5-chi etajda esa men yoqtiradigan joy bo'lsa kerak, bu 5-chi etaj. Bu yerda kompyuterlar, printerlar, kameralar va hokazo. 6-chi etajda esa mana o'yinlar, o'yinchoqlar sotilar ekan. Do'stlar, 4-chi etajdamiz. Bu yerda televizorlar sotishar ekan. Qaranglar, televizorning kattaligini, razmeri esa 95 ekan. Sony Yaponiyada o'zida chiqadi. Bu televizorning narxi esa 990 ming ekan. Agar televizor olmoqchi bo'lsangiz, maslahatim 4K formatdagisini oling. Chunki kinoni 4K formatda ko'rganingizdan keyin oddiy televizorda ko'ra olmaysiz. Namuncha sifati past ekan deb qolasiz. Eldorbek, bu yerda hammasi original bo'lsa kerak, menimcha birorta Xitoy qanaqadir podelka narsalar yo'q bo'lsa kerak. Yo'q, podelkalar bo'lmaydi bunaqa joylarda. Mana misol uchun ko'pchilik biladi, bu JBL naushniklari juda ham sifatli hisoblanadi. Ularning ichida eng zo'ri men o'zim yaxshi ko'radigan naushnik bu. Ha, eng zo'r naushnik shu deb o'ylaysiz. Buni firmasi o'zingiz bilsangiz, AirPod. Ha, bu Apple kompaniyasi. Apple kompaniyasiniki. Rostdan Apple'nikimi? Ha, albatta. Ha, hani yozib qo'yibdi Apple deb. 84800 ekan. Buni menimcha taqib ko'rsa musiqa o'ynasa kerak-ku, tekshirish uchun. Bo'ladi. Naushnikning sifatini taqib oq sezdim. Chunki shuma podavleniya funksiyasi yoniq ekan. Hech qanday ovozni eshitmaysiz. Xuddi vakuumga tushib qolganga o'xshaysiz. Nima sezganimni hozir bilasiz. Shuma podavleniya funksiyasi xuddi shunaqa ekan. Bu naushnikni eshitib sifatini bir ko'rish kerak. Opani chaqirdim va o'zini telefonidan bir qo'shiq qo'yib berdi. Musiqa boshlandi.
Dahşat. Dahşat. Zora gene? Zora gene? Narxiga to'g'risini aytsam, narxiga juda yarasha ekan. 84800 tavsiya qilaman. Mazza qorasiz. Bu yerda sintezator bor ekan. Do'stlar, hozir bir kinodan musiqa chop beraman. Sizlar topishingiz kerak, bu qaysi film va kommentariyda yozinglar. Oltinchi etajda esa kirishingiz bilan PlayStationlar va u uchun o'yinlar qator bo'lib turganini ko'rasiz. Va bu yerda dunyoga mashhur bo'lgan Lego o'yinchoqlari ham ko'p ekan. $37 xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Bu yerda esa Barbie, haqiqiy Barbie sotilar ekan. Hello Barbie. Hello Barbie. Barbie narxi esa 1540. Bilasiz, Yaponiyada anime multfilmlari juda mashhur. Shunaqa darajada mashhurki, anime personaj o'yinchoqlarini yaponlar qimmat-qimmatga sotib olib, kolleksiya qilishadi. Misol uchun, bizni sensei ham dars paytida aytib berdi. Aynan o'rgimchak odam o'yinchoqlarini kolleksiya qilar ekan. Do'stlar, Labi Shibuya degan joydan chiqdik. Mana 6-etajgacha chiqib ko'rsatishga harakat qildik. Endi esa Don Quixote degan joyga keldik. Juda ham mashhur joy, mashhur supermarketlardan biri. Akvariumni qarang. Kim biladi bu baliq qanaqa baliq edi? O'sha aytganimdek, bu yerda nemochalarni ko'rishingiz mumkin. Don Quixote supermarketiga kirishingiz bilan Hachiko haykali assalomu alaykum deb kutib olar ekan. Lekin haqiqiy haykal Shibuya chorrahasini oldida joylashgan va u yerda har doim navbat bo'ladi. Bu yerda esa o'chirtiq yo'q ekan. Bemalol rasmga tushsam ham bo'lar ekan mana. Juda ko'pchilik Don Quixote'dan narsa olish kerakligini aytdi. Birinchidan narxlari arzon, ikkinchidan esa bu yerda yo'q narsani o'zi yo'q. Qanaqadir bir ajoyib tapchikalar bor ekan. Yog'ochli tapchikalar. Rostdan ham yog'och. Bu qulaymikan Eldor bek, nima deb o'ylaysiz? Rostdan ham shuni kiyib yurishadi? Bular endi har doim kiyib yurmaydi. Bular bayram kunlari Yaponiyaning o'zining milliy kiyimi. Mana milliy kiyimlari ham bor ekan. Mana milliy kiyimchalari ham bor ekan. Mana qiziqqanlarga mana Don Quixote ga kelib bemalol olishingiz mumkin. Eng qizig'ini aytaymi? Eng qizig'i Made in China ekan. Do'stlar, Eldorbekni aytishi bo'yicha aynan shu suvni ichsangiz umuman terlatmas ekan. Mana misol uchun shu suvni ichganingizdan keyin ko'chada ham issiq bo'lsa yuraveradi. Shunaqa mi Eldorbek? Albatta. Buni tarkibida qanaqa nima borligini bilmayman. Bu hech qanaqa sog'liq uchun ziyon tomoni yo'q, lekin aynan chanqoqni bosib, bu odamni terlatmaydi. Ya'ni odam ichi muzday bo'lib turaveradi. Odam birinchi bo'lib ichidan qiziydi-yu, tanozalar. O'shanga muzday bo'lib turaveradi. Buni olish kerak ekanda, demak. Albatta. Yuring kassaga. Do'stlar, terlatmaydigan suvni ichib ko'rdim. Ko'ramiz, rostdan ham terlatmasmikan. Shibuyani qisman ko'rsatishga harakat qildik. To'g'ri, bu yerda juda ham ko'p joylar bor. Yana qaysi joylarni ko'rsataylik, iltimos, kommentariyda yozib qoldiringlar va bu video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar va obuna bo'linglar, chunki qiziq oldinda. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.